Assalomu alaykum, qadrdonlar, azizlar. Bugun mana biz tabriknoma loyihasini birinchi soniga start berdi deyolmaymizu, xudo xolasa boshladik. Bugun biz Andijon viloyati Izboskan tumani Chuvama degan qishloqda Beshmirza degan joyga keldik va ana bu yerda Toshmirza akamizni, tog'amizni tug'ilgan kunlari, tavallud ayyomlari, ya'ni 56 yoshni qarshi olmoqda ekan. Shuning uchun chet eldan Sardorbek va Muharramxon opa akalarimiz kela olmaganliklari uchun bizni jo'natishyapti. Biz xudo xolasa kirib, chiroyli qilib tabriklab chiqishga harakat qilamiz. Mana tortlarni oldik. Tortlarning ichini ochib ko'rsata olmayman, o'sha joyda ko'rsataman. Endi sizlarga gulni ko'rsatadigan bo'lsak, mana gulimizdan. Bugun gul topish juda qiyin bo'ldi. To'g'ri tushunasizlar, jinday xunyroq bo'lsa, lekin chin ko'ngildan beramiz. Xudo xolasa gulni ham chiroyini o'zimiz bilan qo'shib, bugun 1-oktyabr ekan, haligi ustoz va murabbiylar kuniga gullarni hamma talomon qilib qo'yibdi, bizga qolmay qolibdi. Lekin eplab topdik, xudo xolasa. Qani bo'lmasdan boshladik albatta. Tomosha qilasizlar. Albatta kamchiliklar uchun uzr so'raymiz, chunki birinchi loyihamiz. Endi biz ham beayb parvardigor dedi-yu, jiddiy bitta kamchiliklar bo'lsa o'zingizlar to'g'rilab qo'yasizlar. Endi biz mehr bilan kirib boramiz. Qani bo'lmasdan boshladik. Sardorbek aka bilan Muharram opa bu sizga tortimiz. Onamizga bu yerda mana ozgina ham qanday kerak? Tavlatamiz bilan sizni. Rahmat. Sizlarim ham tanjallari sog'lomlar, Sardorbek o'g'li bo'lsin. Uzoq tilaymiz mana chet elda yurgan farzandlaringiz o'zlari kela olmagani uchun bizni jo'natishdi. Xudo xolasa mana yetib keldik topib. Rahmat. Uyga yuringlar. Uyga kiringlar. Rahmat sizlarga ham. Tanjalinglar sog'lomsin. Sardorbek o'g'limizni ham, qizlarimizni, Salimaxon qudamizni ham tanjallari sog'lomsin. Hamisha Alloh o'zingizni. Yaqinroqdan yaqinroqdan ko'rsatib qo'yamiz. Jo'natamiz Sardorbek akalarga. Uzoq umr ko'rsin. Salimaxon ham bolalarini orzu-havasini ko'rib, ularni rohatini uzoq yillar ko'rib yurishsin birgalikda. Aytgan ishgasin. Uzoq umr bersin. Sizlarda ham tanjalinglar sog' bo'lasin. Mana kichkintoylarni ham olib qo'yasiz. Mana sizlardan ko'rsatsin. Salom aytib qo'yinda endi. Xolanga salom ayt. Yo, nimalarga chaqirmaysan mamalaringni ham? Chaqiraman. Opamlarni ham degan, opalarni. Yurolmaysan uyga. Yuringlar uyda. Yuringlar. Opalari bor, mamalar bo'lar, keladi. Ota mati bo'ladi. Al kirga. Keling. İlanımız hem gösterdi. Bana üylerini sağıngeller için. Salom alaykum. Marolarga jo'natar ekan-ku. Sizni ham hammamiz. Ko'rishadi sizlarni. Salom alaykum. Yaxshimisiz? Salom alaykum. Sizga gapiribdi. Yaxshi. Yaxshi. Sizga salom aytyapti. Sardorbek aka bilan Muharram opa chet elda. Rahmat. Men bitta duo qilib beraman ularga. Salom aytishlar kelsin. Amin. Yaxshilik yillarisin Allohim. Qishmoqlar bilan qo'sha qarasan, barzaxlarni orzu havasini ko'rsin, safarlari behatar bo'lsin. Oy borib aman, sog' borib salomat kelsin Allohim. Dadasini hurmat, Alloh bularni hurmat qilsin Allohim. Dadasi yuzlarga kelib yuzlarni yurishlikda Alloh o'zi nasib qilsin Allohim. Yaxshilik kunlarida ko'rishishlikda ham Alloh nasib qilsin Alloh. Amin. Hamisha topganlari to'ylarga yo xos safarlarga borishlikda Alloh nasib qilsin Alloh. Tanjaning narsalari yoshlarga yetsin. Rahmat. Ko'chalarni ham sog'ingan-da.
Ko'chalarni ham bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Ko'rsatib qo'ying. Mana. Qayerdan keldinglar siz? Biz shu Paxtaobod tumanidanmiz. Oldi mana. Mana Sardorbek aka, Muharram opa videoda ko'rdinglar, sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Ko'p kamchiliklarimiz o'p qoldi, shuning uchun uzr so'raymiz. Ya'ni keyingi tabriklama loyihalarimizda kimdir ota-onalarini, oila a'zolarini tabriklamoqchi bo'lsa, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. 5 kun yoki 4 kun oldin ertaroq aytib qo'yasizlar, keyingi videolarimizda qo'shiqcha, ya'ni bir ona qo'shig'i bilan, ota qo'shig'i bilan, aka, uka qo'shig'i bilan kirib borishni juda ham rejalashtirganistik, juda ham shoshilinch bo'lgani uchun ertalab bildik borishimizni. Juda shoshilinch bo'ldi, shuning uchun uzr so'raymiz. Sizlar ham qidirmoqchi bo'lsanglar, jinni ertaroq xabar berishingizni so'rab qolamiz. Xudo xolasa, keyingi loyihalarimizda bundan ham zo'r, bundan ham ayblarimizni yopib, sizlarga video taqdim etishga harakat qilamiz. Albatta videoni tomosha qilinglar. Men sizlar bilan Vodi Abzor va Zo'r Abzor Yanadbeni Mirjalol aka bilan birgalikda bu loyihani oboramiz. Sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar, bu loyihani davom ettiraylikmi, ya'ni sizlarga qanchalik manzur kelyapti bu narsa, bilmaymiz. Shuning uchun kommentariyada izohlaringizni yozib qoldiringlar. Videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun videoga klass bosib, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying, qo'ng'iroqcha tugmachasini ezib qo'ying. Keyin esa bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Har bo'lmasa hammalarga sog'lik, salomatlik tilagan holda keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.